Deylik, bizga bir doira berilgan bo'lsin. Keling, shu doirani chizib olamiz va mana shu doiraning yuzi 36 pi ga teng bo'lsin, yozib qo'yamiz 36 pi. Va biz mana shu doira yuzidan foydalangan holatda aylana uzunligini topishimiz mumkinmi? Videoni to'xtating va o'zingiz aylana uzunligini topishga harakat qilib ko'ring. Endi keling, birgalikda topib olamiz. Biz siz bilan doiraning yuzi formulasidan bemalol mana shu doiraning radiusini topib olishimiz mumkin hamda doiraning radiusidan aylana uzunligini topishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi bo'lib keling, yuzi formulasini eslab olamiz. Yodingizda bo'lsa, doiraning yuzini topish formulasi pi r kvadratga teng edi va biz mana shu yerdan radiusni topib olishimiz mumkin. Buni boshqatdan yozib oladigan bo'lsak, pi r kvadrat teng bo'lar ekan 36 pi ga. Chunki mana bu doira yuzasining formulasi hamda mana bu bizga berilgan doiraning yuzasi. Va bu tenglama holatiga kelib qoldi va biz bu yerdan mana bu r kvadratni topishimiz kerak bo'ladi. Bu tomonda r kvadratning o'zi qolishi uchun bu tomonni pi ga bo'lib yuborishim kerak. Agar bu tomonni pi ga bo'lsa, mana bu tomonni ham pi ga bo'lishimga to'g'ri keladi. Pi lari qisqarib ketadi hamda tenglamaning javobi r kvadrat teng 36 bo'lib qoladi. Va agar biz mana bu r ni topmoqchi bo'lsak, 36 ni kvadrat ildiz ostidan chiqarishimiz kerak. Va siz bilasiz, kvadrat ildiz ostidan musbat hamda manfiy 6 chiqadi. Lekin biz siz bilan uzunlikni topmoqdamiz hamda uzunlik manfiy bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun mana bu r 6 ga teng bo'ladi. Demak, doiraning radiusi 6 ga teng ekan va biz shu ma'lumotdan foydalangan holatda bemalol aylana uzunligini topib olishimiz mumkin bo'ladi. Yodingizda bo'lsa, aylana uzunligi formulasi 2 pi r ga teng edi. Demak, yozib olamiz. Aylana uzunligi 2 pi r ga teng. Va ishlab oladigan bo'lsak, bizga r ma'lum, 2 pi ko'paytirilgan 6 bo'ladi. 2 ga 6 ni ko'paytirsangiz, misolning javobi 12 chiqadi hamda pi sini yozib qo'yamiz. Bizga berilgan mana shu aylananing uzunligi 12 pi ga teng ekan va biz buni radiusni topish orqali aniqlab oldik. Umid qilamizki, mavzu sizga tushunarli bo'ldi.